Respublika ixtisoslashtirilgan ruhiy salomatlik ilmiy amaliy tibbiyot markazining Buxoro viloyat filiali bugungi kunda Buxoro viloyatida ruhiy va xulq-atvor buzilishi mavjud bo'lgan bemorlarga shifoxona hamda ambulator sharoitda tibbiy xizmat ko'rsatish uchun faoliyat yuritadi. Bugungi kunda shifoxonamizda 470 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, viloyat bo'yicha ruhiyati buzilgan bemorlar shifoxona sharoitida amaldagi Sog'liqni saqlash vazirligining klinik protokollari hamda standartlari asosida davolash, diagnostika tadbirlarini amalga oshiramiz. Barcha tuman hamda shaharlarda psixiatr kabinetlari mavjud bo'lib, har bir tumanda psixiatr, tibbiy psixolog, suitsidolog, bundan tashqari psixonevrolog mutaxassislarimiz faoliyat olib borish ko'zda tutilgan. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining tegishli buyruqlari asosida birlamchi tibbiy xizmat tuman hamda shahar poliklinika sharoitlarida agar shifoxona sharoitida davolanishga muhtoj deb hisoblanganda yo'llanma asosida bizning shifoxonamizga viloyat bo'yicha 4 ta maxsus tibbiy tez yordam psixiatrik brigadalar tomonidan keltirib mutaxassislar tomonidan ko'riladi. Qabulxona bo'limimizda bemorlar birlamchi tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, agar zarurat tug'ilganda yotqiziladi. Hormanglar. Yaxshimisizlar? Bezovta qilmadikmi? Yo'q. Sharoitlar qanday? Yaxshi, shular hammasi joyiga. Yaxshi davolanyapsizmi? Umr bo'yi rozimiz. Joyimizda turamiz. Doktorlarimiz yaxshimi? Hammalari yaxshilar. Shikoyatlaringiz yo'qmi? Hammalari so'rayotgan, nima bo'ladi deb kelib har zaman qarayotgan, har zaman suvga tushirayotgan odamlar, Xudoga shukr doktorlarimiz. Jonlari sog' bo'lsin, ha? Jonlari sog' bo'lsin, hamisha shunday Navro'zdan 100 tasini ko'rmaslar bolalarni. Ilohim. Bayramlaringiz muborak bo'lsin yana bir bor. Buxoro shahardan tug'ilganman. Mazam bilmay kelgandim. Hozir shifokorlarimizni, yordamchilarni, medsestralarimiz, sanitarkalarimizni yordamlari bilan Xudoga shukr hozir ancha sog'lomman. Qanday tushkun ahvolda keldingiz? Nima masalasi bu yerni oldi? Sudirga berardi menga. Epilepsiya kasalim bor edi. Hozir ancha yaxshi, Xudoga shukr, shifokorlarimiz yordamlari bilan davolanyapman. Hozir ancha yaxshiman, Xudoga shukr. Davolanishlar qanday kechyapti? Davolanishlar yaxshi, zo'r bo'libdi. Qanoqqa 40 13 yoshimda. Necha yoshdasiz opa? 42 yosh. 42 yoshdasiz. Bu yerda shifokorlar qanday qarashyapti? Yaxshi qarayaptilar, zo'r bo'libdi. Rahmat shularga qarab nima qilibdilar, rahmat. Unda ajralganman. O'zim yashab, onamga dadamga turib o'tiribman. Bacham ona katta bo'lib, ota katta bo'lib o'tiribdi. Necha yoshda bolangiz? 19-20 ga kirgan. Yakko'zi yashab uyga hayot kunini ko'rib o'tiribdi. Qayerdan siz asli? Jondor Samanchiq. Otam o'lganlar, dadam o'lganlar, akam ular akam yaxshi qaramayaptilar. Yakam Rossiyaga ketgan. Man tashlab yakamni qo'yib o'zi yashab yuribdi uyga. Bolangiz qayerda, kim bilan yashayapti? Bolam bilmayman, kecha ertalab chiqib ketadi, kechasi keladi. Har qanchada davolanib ketasiz bu yerda? Bahorga paytlar kelsam, keyin qishga kelaman. Mesela yozga ham kelaman, tutqanoq kasalim tutadi. Yiqilib qolaman. Hozir dori ichaman, bu yerlarga yaxshi. Hozir uyga borsam, uyga tutadiman. O'tkir psixotik bo'lim. Bo'limimizda 38 ta kasal bor. Hammasi psixozlar bilan tushgan bemorlar, og'ir bemorlar. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 196-sonli qarori asosida bugungi kunda ruhiy holati buzilgan bemorlarga birlamchi hamda shifoxona sharoitida tibbiy xizmat ko'rsatish hukumat darajasida e'tiborga olindi. Mana oxirgi 3-4 yil ichida misli ko'rilmagan yangiliklar, yangi davolash usullari, yangi tibbiy asbob uskunalar qabul qilib oldik. Mana bugungi kunda viloyatimiz uchun
viloyat ruhiy bemorlarni shifoxona sharoitida davolash maqsadida 100 o'rinli yangitdan bino barpo etildi va markazlashgan holda 20 dan ortiq yangi tibbiy asbob uskunalar bilan ta'minlandi. Bundan tashqari mana respublikamizda faqatgina Toshkent shahrida mavjud bo'lgan elektrokonvulsiv terapiya ST apparati yaqinda mana filialimizga oldik va yaqin kunlarda elektrokonvulsiv terapiya usulini amalga oshiramiz. Mana oxirgi 3-4 oy ichida transkranial magnit simulyatsiya apparati yordamida bir qancha bemorlarimizni zamonaviy dorisiz davolash usullari bilan qamrab oldik. Bu o'z navbatida o'zini natijasini ko'rsatmoqda. Assalomu alaykum. Bolajonlarim, kayfiyatlar qanday? Yaxshimi? Yeb ko'raman. Isming nima? Dilshod. Shifokorlarimiz qanday? Yaxshi qarayaptilarmi? Bolajonim, isming nima? Yaxshi. Nimaga qiziqasan? Manmi? O'qishga. Sanchi? Men xizmat qilaman, ishlayman. Oo, harbiy bo'lasanmi? Yasha bolam. Kim futbolist bo'lishni istaydi? Qaysi komandadan bilasan futbolistni? Kimdan? Yasha. Nechta sinfda o'qiysan? O'qimayman, maktabga o'qiyman. Kelajakda kim bo'lishni orzu qilamiz? Arxitektor? Har kimki vafo qilsa vafo topgusidir. Har kimki jafo qilsa jafo topgusidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik qilgis. Har kimki yomon bo'lsa jazo topgusidir. Ular bo'lmasa tun ham go'zal aslida. Bu kunlarni qoldirdik xotiralar aslida. Sen kelgan kuningdan ketganing og'irlidir. Xayr deb so'yasa berman qalbim qasrlar. Meni ko'taring, bering qalqasdan. Bunaqasidan borganda shapalog'im. Sog' bo'linglar bolajonlarim. Mayli, sog' bo'linglar. Bu paytlarda o'smirlarda shunaqa xulq-atvor buzilishlari bilan ijtimoiy nosog'lom oilalar, to'liqsiz bo'lgan oilalardagi farzandlar oilaviy kelishmovchiliklar sababli uydan chiqib ketishlari, o'z joniga qasd qilish bilan ota-onani qo'rqitishi, atrofdagilarni qo'rqitishi, har xil o'g'irliklar qilishi, shunaqa muammolar bilan ko'p kelyapti bolalar. Xabar oladiganlari ham bor, xabar ololmaydiganlari ham bor. 10 kunda bir keladigani ham bor, yo qo'yib ketib, olib ketishga keladigani ham bor. Endi bizda unchalik uzoq muddat yotmaydi. 15 kun, 20 kun, ko'p bo'lsa 30 kun davomida. Davolanishlar, ya'ni muolajalar qanchalik foyda beryapti bolalarning keyingi hayoti uchun? Endi hozir masalan mana tutqanoq kasalligi bor, bolalar shizofreniyasi bor, har xil bosh miya kasalliklarini asoratdan kelib chiqqan har xil patologiyalar bor. Bularni davolaganimizda ancha 6 oy, 1 yil, 2 yilgacha
nima ushlab turuvchi terapiya bilan uyda ambulatorniy davolanib yuradi, o'zini hududidagi psixiatr mutaxassisning nazoratida. Lekin xulq-atvor buzilishlari, ijtimoiy masalalar bilan bog'liq bo'lgan muammoli bolalarimiz bular tez qaytib kelyapti. Oiladagi to'liqsizlik, ota-onaning kelishmasligi, ota-onalar chet elga ishga ketgan, qarindoshlarni qo'lida qolgan bolalar bor, kelisha olmaydi bolalar. Ziyoli oilalarda ham bo'lyaptiki, hozir ota-onalarimiz bolalarga sharoit yaratib berish uchun juda qulay, o'zi ko'rmagan sharoitni yaratib berish uchun bolasiga pul topish faqat maqsadi. Ertalabdan kechgacha bolalar qarovsiz qoladi. To'g'ri, lekin sharoit yarataman deb o'zi bolalarni xulqi buzilib ketyapti. Fe'l-atvori, ruhiyati juda singan. Bir xil bolalarimiz o'zi aytadi. Menga kerak bo'lgan paytda ota-onam yonimda emas edi. Endi tergashdan nima foyda? Endi menga yoqmaydi. Endi bular ko'chaga chiqib ketmasin deb erkalashadi. Endi bular o'zi asabimga tegadi deb aytadi bolalar. Ijtimoiy muammoli bolalarimiz hozir ko'p ko'payib ketyapti. Mana hozir bolalar bilan suhbatlashgan paytimda ular hatto she'r aytib berishdi, shunaqa chiroyli qilib. Bular qanday kasallik bilan kelishadi? Qanoq kasalligi bor bitta bolada, u ta'lim oladi. Uyda ta'lim oladi, yakka tartibda uy sharoitida. Keyin mana aqli zaiflikni o'rta darajasi, yengil darajali aqli zaifliklar, bular maxsus maktab internatlarda ta'lim oladi. Endi matematika tomondan bo'lmasa ham, shu tomondan yaxshi. Bolalar o'qishni bilmasa ham, og'zaki nutqni rivojlantirib, og'zaki ta'lim olish yaxshi yo'lga qo'yilgan internatlarimizda. Tarbiyachimiz bor, logoped bor, ishlaydi, o'zimiz ishlaymiz. Mana bolalarni qiziqishini so'radim, kimdir futbolga, kimdir boksga qiziqaman, yana biri harbiy bo'laman deyapti. Albatta ularni yuragidagi orzu, maqsadida. Endi maqsadiga qanchalik darajada erisha oladi, ularni keyingi o'sha bosqichda aytganda ijtimoiy holatiga bog'liq. Mana shu yerda shifoxonaning o'zida ham bolalarning qiziqishlari bilan shug'ullanishadimi? Yoki faqat davolashmi bu yerda? Yo'q, mana bizda o'quv-xonamiz bor. O'quv-xonamizda tarbiyachilarimiz, logopedlarimiz, psixologlarimiz shug'ullanadi. Badiiy kitoblar qo'ygan biza. Bolalarimizga ko'proq rasm chizishlar, akvaterapiyalar qilinadi. Qisqa tekst, qisqa bir matnda orzusi, maqsadi so'ralib, o'shanga yarasha ish olib boriladi. Motivatsion ishlar olib boramiz bolalarga. Kelajakda shu maqsadiga erishish uchun yaxshi o'qish kerakligi, ota-onani, kattalarning gaplariga quloq solishlari, tavsiyalarni bajarib borishi, qimmatli vaqtini bekorchi keraksiz narsalarga sarflamasdan bilim olishga sarflashini tushuntirib boriladi. Bularning ota-onalariga nima degan bo'lardingiz? Ota-onalarga bitta aytadigan gapim, bolaga qimmat kiyim kerak emas. Dabdaba kerak emas. Mana tug'ilgan kunlar qilishadi, bolani oylab ko'rishmaydi-yu, borib qimmat restoranlarda dabdabali qilib tug'ilgan kunlar qilishadi, lekin u yerda bolani o'rtog'i kelmaydi. Qarindoshlarini chaqirishadi. Bolani baribir ko'ngli o'ksik. Bolaga qimmat kiyimlarni olib berishadi-da, iflos qilma. Bir narsa bo'lsa ko'rasan, deb tahdidlar qilishadi. U bolani mazza qilib loy o'ynagisi keladi-da. Mazza qilib tuproq o'ynagisi keladi. Changitib futbol o'ynagisi keladi. Aytmoqchimanki, bolalarni o'zingizni kamchiligingizni, o'zingizdagi bo'lgan orzuni bolalaringizga talab qilish yaxshi emas. Oldin bolani qalbini so'rash kerak. Mana aytamiz, o'qisin. O'zlari masalan o'rta maxsus ma'lumot bilan bolalarni chet elda o'qitmoqchi bo'ladilar. Kurslarga qavat qilib kurslarga berishadi, bolalarni ta'lim olishga majbur qilishadi, uxlatmasdan o'qitishadi. Ertalab vaqtli, kechqurun 2 soat yo 3 soat bola uxlaydi. Bu yaxshi emas, lekin u bola rasm chizgisi keladi. Yaxshi rassom bo'lishi mumkin, yaxshi muzikant bo'lishi mumkin, yaxshi tikuvchi bo'lishi mumkin. Lekin ota-onalar majbur qilishadi, o'qituvchi bo'lasan, vrach bo'lasan deb.
shu narsa kerak emas. Bir farzandingizni qalbiga bir quloq soling. Bir quchog'ingizga olib, o'pichlab, peshonasidan o'pib, boshini silab, nima kerakligini so'rashsin. Gapim shu.